Assalomu alaykum. Mening onam ko'rsatuv ijodkorlari. Har hafta onajonim sizlarning ko'rsatuvingizni kutib ko'zida yosh bilan ko'radilar. Har bir ko'rsatuvdan keyin zavq bilan nima bo'lganini aytib beradilar. Garchi birga o'tirib ko'rgan bo'lsak ham. Bizning oilamiz tinch, totu, hammasi havas qiladigan baxtli oiladan edik. Toki oilamiz boshi otajonimdan ayrilganimizgacha. Endi nima bo'ladi deb hamma bir-biri bilan gaplashib bizlarga achinish bilan qarashardi. Onajonim mehribonim bizlarni bag'rlariga bosib, "Hali hammasi yaxshi bo'ladi" dedilar. Sizlarga hurmat bilan Toshkent shahridan Jasur. Qizinchi xonadon ekan, hozir chaqiramiz. Manzura opa? Manzura opa mumkin? Assalomu alaykum. Keling bu yoqqa. Keling, o't qorong'i bizaga. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Qaqqotlamas. O'g'lim. Ha. Kichkina o'g'lim, kiyinib turing, siz bir yoqqa boraman dedi o'shanga. Hayron bo'lib turdim. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Bu mening onam ko'rsatuvi, Zo'r TV kanalidan kelganmiz. Ko'rsatuvimizni ko'rib olasizmi? Ha, ko'raman. Endi qaysi bolangiz demayman, bildingizmi qaysi bolangizligini? Jasur. Eng kuydirgi bolalari deb eting dedilar. Ha, shunaqami? Yo'q. Qanaqa o'g'lingiz? Mehribon, yaxshi, Xudoga shukr. Hajlarga yubordi, bultir hajlarga borib keldim. Yaxshi, o'shanga hozir kiyinib turing deydi. Ertalabdan bir qizim kelgan, uni tashab ketgim keldi. O'shanga shunaqa o'tirmay, kiringlar uyga. Nima deb o'yladingiz siz? Qayerga boraman deb o'yladingiz? Dushanba kuni katta syurprizim bor dedi Nuqul. Men aytdim, nima deb o'yladingiz? Bilmadim. Xursand bo'ldingizmi kelganimizdan? Voy, xursandman. O'xshamayapti-yu xursandga. Xursandman, nega xursand bo'lmayman? O'shanga hozir bunga nima kiyiniki? O, kiyining deyotibdi. O'shanga anaqa qotun kiringlar o'yga. Xo'p, kiramiz. Yuringlar. Manzura opa, siz olib ketamiz endi. Yana syurprizimiz bor. Bolalaringiz sizga syurpriz tayyorlashgan. Oqtoshda dam oladigan joyga. Siz dam olish yaxshi ko'rayotgansiz-ku. Shunga hozir birga ketamiz endi. Jasur, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Avvalo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'pchilik aytdi menga, on son emasmi, sizlarga xat yozganimdan keyin siz bilan gaplashdim men o'zi birinchi bo'lib. Kutilmaganda bo'lib qoldi. Qani uni nima deydi? Necha kunda javob berdim siz xatingizga, gapingiz bo'ldi? Bir kun. Men kechasi o'tirib, xolamasdan sizlarga o'zi hamma narsani anaqa sizlarga xat yozdim. Uni yo'lini ertasi kuni sizdan menga javob keldi. O'sha kutilmagan hali ya'ni aytaman endi o'zim bilardim bu ko'rsatuvingizni misol uchun anu chetdagi odam eshitsin-u ne ona bilish kerak emasligini men o'zim bilardim chunki ko'rganimda surpriz qilib kirib kelganlar deydi uyga hammaga aytaman xolalarimga aytaman xolamning qizlari bor Serapam ularga aytaman o'zim opamga aytaman de mana shunaqa ko'rsatuvga olib chiqyapman opamni bu mening onam bo'lsam voy sen qanaqa olib chiqasan yaqin osonlikdan chiqa olmaydi hech kim hamma aytdi nima deydi, 8 oylab kutar ekan, bunaqa ekan. Bu gap ekan faqat, 8 oylab kutgani. U kerakli. Yo'q, haqiqatan ham 8 oy ham, yarim yil ham, 1 yil ham kutganlar bo'ldi. Nasib qilgan. Yo'q, balki Xudoning mehribonchiligidir balki bu narsa. Balki onam duolaridan hamma gap. Oningizga ta'rif bering, qanaqa ayollar? Onamlarchi. 93-yilda bizdan otamiz o'tib ketgan dedi. O'shanda 93-yilda men endi 6 yoshga kirgan paytim. O'shanda otasi yolg'iz qolganimda men hali yosh bo'laman, hali hech narsani tushunmayman. Va endi otam yo'q ekanda dedim-da. Oddiy qabul qildim. Oddiy qaradim, o'shanda bilaman, onam ko'tara olmadi bu narsani. Onam misol uchun bizani hech qachon birovdan kam qilmasdi.
hani keşu bolam otasi bo'lib qoldi. Yoki bizani ko'chaga olib chiqish etmaganlar. Bor hani nima deydi, bozor chiqib narsa sotasan deb. Yoki men nima qilasan? Hammasini o'zlari qiladi. Uyimizni kam tiqilardi. O'sha 93-yil bo'lgan bo'lsa, bu narsa 94-95 1997-yilgacha onam kam tiqilardi. Uyda kam tiqilardi. Keyin yana prezident devon ishlar boshqarmasida farrosh bo'lib ishladilar. Endi farrosh bo'lib bizani boqdilar. Uchalamiz hammamiz o'qibdilar. Akam olim ma'lumotli. Opam ham shunaqa, men ham o'qibdilar. Hammamiz uyli joyli qildilar. Hamma o'ylantirdilar. Shunaqa qiynalib katta qibdilar siz. Onangizga arzibuli farzandmisiz? Nima deb bo'lsiz? O'g'ilmisiz? Qanaqa o'g'ilsiz? O'g'il bolachi tug'ilganda ani ayol kishiga onaga o'g'il bola dushman bo'lib tug'iladi shardi. Hech tushunmas edim, nima bunaqa ekanini. Onam sotsa habda gap gapirsalar bor-ku. Odam ani nima yoki hayot qiyinchiligidanmi? Odam asabiy bo'lib qoladi-ku. Ona bu narsa deb qolsalar, o'sha menga uzoq to'g'ri gapiradi. Men asabim chiqib turgan yoki ani bu narsadan yuragim chiqib turgan, bu narsadan gapirib qolsalar, yuragim ko'tara olmaydi, onaga baqirib qo'yaman-ku. Voy keyin o'sha joyda uzr so'ra olmayman. De onam indamaylandi kirib ketadi. Lekin o'tiraveraman. Ya'ni odam o'zini o'zi yuboradi-da, nima baqirib qo'ydim. Hozir nima deb bor so'ra olmayman men uzr. Demak, so'ra olmayman uzrimni-da. Qanday boshimda so'ra olmayman. Endi yana ani u bu nima muammo tushib qolsa men boshimga birinchi bo'lib onam keladi-da. Sochi oshna og'aylarim chiqarsa, hammasi oshna og'aylarcha o'zini yo'ladi. Oshna og'ayni bor, to'g'ri. Anaqa ularni men yomon demayman chiqarsa, hammasi o'zini yo'ladi. Nega onani yo'lini, onani o'rnini bab hech kim bosa olmas ekan-da. Men ani ishongan anaqangiz bo'ladimi? Og'angiz bo'ladimi yoki tanishim bo'ladimi? Va bir onani o'rnini men o'ylashim bo'yicha hech kim bosa olmas ekan. 3 sinfimdan to 7 sinfimgacha Simur lageri bor. Eng qimmat lagerlardan biri. O'shanda hamma havas qilardi. O'sha 3 sezon, 1 sezon emas. Meni bolalarim bormagan o'tga. Bu men onamda. Ana. Ko'rsatuvingiz ham shunaqa-yu. 3 sezon borganman. Hammani onasi kelardi-da lagerdan ko'rganman. O'zim ota-onalar bor, ota-onalar bolalar, onasi bir marta kelardi. Anaqaga. Bir marta kelardi, ko'rganman. Onam o'sha yerda ana qutib turmish uchun o'shandan ham bozorga chiqardilar. Ham meni oldingi ko'rganim har oddiq kelardi. Misol uchun kech u bolam o'shalar oldi o'ksib qolmasin deganlar, misol uchun lager yubordilar-yu. O'shan o'zi katta gapni o'ylab qarasa. Bizim misol uchun bola bo'lib turib, kelib davri ko'ngingiz olib ketardi. Ko'ngingiz olib ketardi dedi. Endi o'shanda ani o'z qorin to'q, hamma narsa bor, lagerda hamma narsa beradi. Shu nima olib kelar ekanlar dedi, o'sha bab bolamiz dedi o'shanda. Bola o'tirardi, nima olib kelar ekanlar hozir. Oddiq bo'ldi dedi, ani ota-onalar kelgan joyga chiqib qolib o'tirardi. Kelib qolganini ko'rardi, har oddiq kelishdi. Qo'llariga qarab turardi. Qo'llariga qarab turardi dedi. Bizaga endi o'sha paytda balkim to'g'ri gapiraman, noto'g'ri gapiraman bilmadim-ku. Bola bo'lganligimmi? Ona kelgan, ona anaqasi emas. Bizga ona olib kelgan narsa qiziq bo'lardi-da. Biz bola bo'lganmizmi balki? Ona olib kelgan narsa bizga qiziq bo'lardi, chiqib o'tirardi o'sha yerda. Birinchi kelishlarini onam bizga men bilan so'rashardi-da. Bolam yaxshi yuribsan, qiynalib qolmayapsanmi? Nima qilasan? Ona nima olib keldingiz menga? Men misol o'shanda ham katta bola bo'lganmi? Endi yoki yoshligi borganmanmi? Erkak bo'lganmisiz? Eng haqiqatan erkak. Eng kichkinasi menman deydi. Anaqa nasib qilib hajga yozib qo'ygan ekanlar. O'tgan yili hajga haj safarini bor qilib keldilar o'zlari. O'shanda haj safari kelib qoldi-da. Navbatlar kelib qoldi. Navbatlar kelib qoldi-da. Hokimiyatga chaqirdi bizni. Hokimiyatga bordik-da, bizni o'zi hamma aytgan summa tayinlab qo'ydik-da. Mana shunaqa summa bo'lar ekan. Deb tayinlab qo'ydik-da. Keyin haj safariga o'sha hamma chaqirdi-da, dokumentlardan berdi, doktorlardan o'tasiz, o'qilasizlar dedi. Hammasini hal qildik-da, keyin to'lov kelgandan keyin biz o'ylayapmiz, qancha bo'lar ekan, nima bo'lar ekan deb. Keyin 3 kun chaqirdi, chiqilib, bizdan chaqirgandan keyin borsa, hokimiyat aytibdi, 3 kun muhlat sizlarga deyapti. 3 kun ichida shuncha pul to'lashingiz kerak dedi. Biz ham mo'jallagan pulimizdan sal ko'proq pul chiqib qoldi. Bo'l, to'laymiz dedim. Hammani oldida endi hammani oldi bo'lmaydi, taqdirdan ham to'lashim kerak edi bu narsani. 4 yilmi, 6 yilmi, misol uchun 3 sezon lager yubordi, bitta haj yubora olmaymanmi? Ketdingiz, to'laymiz. Chiqdik, mashinaga o'tirdik. Qayerga borishni bilmayman, ikkalamiz ham bilmaymiz.
bir-birimiz qaramamiz yo'q, opam. Jasur qatta olamiz shuncha pulni. Bey, okam bordi. Shu okamlarga chiqdim, telefon qildim bey. O'sha okamlardan mashinaqa yordamingiz kerak desa, menga sen hech narsa kerak emas. U okamlar men adamlarni birga xolamni olamdan o'tishgan xolamlarni o'g'illari. Onangiz singillari? Yo'q, onamning opalari. A, opalari. Masur xolam bo'ladi. O'sha yil orasida, 1-2 yil orasida bizning qarindoshlar orasida juda katta anaqalar bo'lgan, yo'qotishlar bo'lgan. Keyin o'sha okamlardan so'radim, mashina qilsam yordam berdilar. Ukam, bu muammolik narsa emas. Qarzni to'lab bo'ldingizmi? Qarzni to'lab kelyapman. A, hali ham to'lab kelyapsiz. Hali to'lab kelyapman. Necha yildan beri? Yo'q, u okam menga juda katta yordamdan qilgan. Men o'zim har doim qarzdor ekansiz yoki akadan? U okamdan har doim qarzdorman. Juda katta yordamdan qilganlar. Men hali bor okamlarga anaqa qilishim kerak bo'lgan narsani hali bor. Onam keldimda, onam pulni topib keldi. Mana hamma pul. Sen onam yig'lab bordi. Siqilib hammasini to'g'riladi-di, haj ketgan kunlar keldi. Anu haj ketayotganda, misol uchun, ona etarkanda, hammadan rozi-rizolik so'rab kelar, ketarkan. Men oldin aytishardi, hajga ketayotgan odam bolalardan qutulib ketish kerak deb aytilardi. Men uni tushunmas ekanman, men naqa deylar ekan deb. U endi ona hammadan qutulib, ana qilgandan keyin bo'ldi bolam, men ketyapman. Hamma narsani qildim. Mana rozi bo'lgin deb ketarkan. Endi men onamni birinchi marta qatga jo'natyapman. U narsani men ko'rmaganman, bilmaganman. O'tiramiz shunda onam aytdi, hamma bilan hali hamma qarindoshim endi. Xuddi uyimizda to'y bo'ldi. Hamma bilan kulishib, misol uchun xursand bo'lib. Mana rozi bo'lingi. Xursandlardi. Kulishib mana qotdilardi. Opamni, akamdan ham o'zlarining singillari bor, paysi xolam bordi. Xolamlar ham kulishib xayrlashdi-da. Oxir menga keldi. Shunda o'tirganda yig'lab yubordi opa. Bolam rozi bo'lgan. Mashinaqa men ketyapman. Men o'shanda gapiraman. Bir og'iz gapiraman. Mashinada o'tiraverdim. Shunda his qildingizmi onangizdan? O'shanda qo'rqdim. Men nimaga qo'rqdim o'shanda? Onam boshqa qayta ko'ra olmayman. Qo'rqdim keyin. Keyin onam bilanchi juda ko'p xafa qilganman. Men aytib bera olmayman. Juda ko'p aytib bera olmayman, misol uchun nima desam ekan. Ko'chada yuraveramiz-da biz. Bizga ona kerak emas-da, ana onam bog'lab berib qo'ygan bizga. O'ylamaymiz bu narsani-da. Onam ana ko'chada yursak, oshna og'aylar bilan o'taramiz-da, yo opam telefon qiladi. Onam men yosh bola emas, meni qilavermayman hadeb, men og'aylar bilan o'tiraman. Bo'ldi, qilavermayman telefon. Men boraman, ona xavotir olmayman. Bo'ldi, bolam, sen kelmaguncha men yotmayman, bilasan odatimni. Sen kelsang, keyin men uxlayman. Soat uyda 2-dan 3 ta borsa, men onam uydalar. O'tirgan bolalar. Uxlamasdan. Uxlamasdan. Onam uxlamaysizmi? Sen, endi sen ko'chadasan. Men ona aytdimki, tinchman. Men tinchligingni qattan bilaman, bolam. Sen uyga kelib ham yotsang, sen tinchliging, men ishonaman. O'shanda men shunaqa qilib ko'p xafa qilib qo'yganman. Rosa ko'p kutildi. Manzur opa, ko'rsatuvimizga avvalambor xush kelibsiz. Rahmat. Xursand bo'ldingizmi o'g'lingiz murojaat qilgandan, to'g'risi? Xursand bo'ldim, o'ylamadim, lekin xursand bo'ldim. Chiqqan joni sog' bo'lsin. Hech o'ylamagan narsalaringiz qilib turadi. Lekin juda ko'p ham xafa qilar ekan. Farzandlaringiz ichida eng ko'p sizni xafa qiladigan shu o'g'lingiz ekan, to'g'rimi? Nima deydi? Ko'yningiz to'lmagan paytda u bu qilola qilib qo'ysa xafa bo'lib qolasiz. Ishqilmanglar, tanjon sog' bo'lsin. Eng ko'p gapiradigan gapingiz, seni o'zim uchun dunyoga keltirganman deb. Nega unaqa deydi? Adasi sog'lig'ing ko'tarmaydi, bo'ldi boshqa tug'magin deganlarida. Men o'zim uchun tug'aman buni deb. O'sha paytda gapirganimda parishtalar olmang degan ekan. Shuni yoshligida o'tib ketdilar mana. O'zim uchun bo'lgan uchun. Haligacha shu bilan kurashib yuraman. Qattan kuch topgansiz. Uyda o'tirgan, bir hech narsa qo'lingizni sovuq suvga urmagan ayol bo'lgansiz. Qattan kuch topdingiz.
بردن گی اکیت یکن آدمی زیو قدر بیان بولن آیا قطر گذاشته؟ این د الله میخربانه که الله از صبر بیار که برای وقت میجیانم همیشه برگی کت که خوچینم بلن کت که آپم لانه خزلریم ات حال ده اوش خزلره سنق یابش حال ده اولان عدالر با ما ده آپیز لان ترمش ارتاقلره لان ترمش بوم میگنی خدا گشکر همه سن جای لدم شو این ده شو کوینم طول میگن جسرم ما حیات بوم ده نمه سبب ده پولیس جده میخربا اونچه منچه ارتسیز تاثر هم خمسه گلده که اوزلرگی آمسه گلده ده بو یخش جخد این ده نمه دستم ایکن که من حیات که تیار بومده مدی من اغلیس تیار مده؟ این ده اغلیزن جده ایرکه بالی کرده بیم حرکت خلده و این ده مادی طرف ده جد تامل لبیه این ده بابر صبر قلش کریه که یال کسی البته یاش آیل خاله من آدم 36 yosh bo'lgan bo'lsam shu bolalarim deb sabr qildim. Bitta qizingiz uchun ozgina sabr qilib, hayot uchun ozgina kurashing desa, hech anaqa bu endi qondirolmadim. Tandirmas ekan. Lekin ketishlarga achinishga arziydigan kelinmidilar? Bolasiga achindim. O'zim ish qilib bolalarni yaxshi ko'rganimga juda achindim. وزی گشتم مدام لیکن نه حالا اشکال نیم بر یخ جهل دادن تاکسند بالای سوی چه عمر روزه بسون خز بالای که به ابر آن کیره آتای هم کیره این آتای نیم آتا بلا آن بلا اوز کن خاندا یخش اوز من آتا سر اوزشت خیاطش نقب قیگنش از گند سابر قیگند مال من توفت خدا گشکر بلتر خجلگی وارده وای بدن یت خزبته. وای بدن یت خزد. الله چه خرسه؟ هیچی کپ نمیشه که. هیچی کپ نمیس. هیچ اویلم مودم یا کبارشیم. شوند جایلم کول کیپس. هم من خواص کیلد بارب کیگنم. اوزم چه آسمان لدو چه بارب کیلد. فقط شوند خیال شوند کباب پیگنم. بدن چه سکلم؟ هیچ کدیت کل میده دیشد. خنخ کل من بالا منخ بطر گندم مایل خدایم تخت رکن لیکن بلازم خیات از خر بیت کیان سنوده عین است فرزند لازگی نمی در بوسه قط در اوزم عیب قیم ما قیصر گناخم گه دب خر قلی ما شنق شو اوزم تسکین تاپ ما اوزم نه قدرم همه نرسانه تاپ دیزم من جد کنگل چه محمدی من دی تیز کچر باره من شدن ایچون من شدن ایچون یه نمشن قباب گیتی من ایچون که لنم بر ایک اناقی گند کچر باردم دی بشل دی کچر می قطور آترشم کریم دی والم خیات ازدن چخته دی اویلنگن ارت دا بیت بالا اتاس از خال دی دا خالس اولمس از تشب خونیمیز خدا خالص فرزند لریزی چه؟ خیات سنولاری قنقه تیار لگن سیز؟ میخنات خلب ریش نرسدن سیز میخنات خلگنه کنس لیکی فرزند لریزی قلدرمه گنه کنس شنی هم عید دلی؟ کتا اولم یانم ده ترگن من خم بزر یتی تا بالا بگم بزر دو بزرم اتانم نه خم مده باشه ده قش پرزند بگم بیت من ده اغل پرزند بگم بلکم الله شنی بیکار که بیرون میگن که همه دیم کات تو ولی همیشه یانم دترگن شکتن جان سابوسن این شاین فرزندیز خیس از من اشت فرزندیز ده من اچلا سنیم چه اجرت میم یو اجرت میس لیکن آنل بابران خسخله دیشو فرزندم یه ایشان سام بوده د قرارلیگی مدب سس خیس فرزندیز ده کت از خاخلیس یک ایشان است این د اچلا سیم خدا گشکر میخربا تشب خویش میدی که یه شو جسرم جده میخربا کچی نوالی؟ جده میخربا برخله ده ارشب این خدب مشنق یرو رسم این خرکت این قا اویلنگم دسم اویلنم آنه خد برشورنه این ده بسپر گسه ده از گنه سبر قطوری این ده اویلب شدن که گن قطونیم پفلا بیچه ده دید
Hozir aytdingiz, kelinim sabr qilish kerak edi deb. Siz nimalarga sabr qildingiz hayotingizda? Endi hayotda hamma narsani ko'rdim. Borchiligini ham, yo'lchiligini ham. Ana aytganingizdek, adasi bor edi. Hech narsa bilan ishim yo'q edi. Ishxonamga olib borib, ishdan ishga tashardilar-da, qaytishda ham olib kelardilar. Noqal avtobusda yurish o'ylamagan ekanman. Bulardan keyin ko'chaga chiqib, qayerga yurishni bila olmay qolganman, ishonsiz. Kim biladi deysiz? Hamma narsaga ko'ndim deyman. Bozorlargacha ham chiqdim, shularni boqaman. Bu gapim chiqarasan, chiqarasingizni bilmayman, kuydirgan bolalar bo'ladi. Shunaqa bolalar. Shu bolalarning bittasi men bo'lsam. 30 dan oshgan bir kuydirgan bola qachon, necha yoshda o'ziga keladi? Menimcha o'zimga keldim, shekilli. Keldingizmi? Nima sabab bo'ldi kelishingizga qani? Sirini ayting, hozirga o'zingiz aytgandek kuydirgan bolalarga bir sizdan ko'rsatuvingiz sabab bo'ldi. Xudoligim, sizdan ko'rsatuvingiz. Men endi sizdan ko'rsatuvingizni, men to'g'risini aytaman, ko'rgim keladi, ko'ra olmayman. Nega? Ko'ra olmayman ko'rsatuvingizni. Ko'rgim keladi, ko'ra olmayman. Rosa ko'rgim keladi ko'rsatuvingizni. O'tirib ko'rgim keladi, sizdan ko'rsatuvingiz qachon ko'rish kerak? Vijdon qiynaladim. Vijdon qiynaladi. Uyda bitta odam bo'lish kerak, uyda hech kim bo'lishi kerak. Men endi hech kim bo'lmasa, misol sizni ko'rsatuvingiz qo'ysa, o'shani ko'rishim mumkin. Addoshi o'tirib, mazza qilib, odam mazza qilib bo'shab ko'radi sizni ko'rsatuvingizni. Men misol uchun onamdan kechirim so'ramagandim, lekin onam o'tirsa-da, endi bitta onasi onasini olib chiqib otdi-da. Kechirim so'ramadi. Kechirim so'rayapti-da. Uni ko'rib men yig'lab olib, ko'nglim bo'shab ketib qolsa edim. Onam menda shuncha anaqa qilgan narsamga anaqa qilmagan, kimdan onasi kechirim so'rang, bu bolam bilan yig'lab otdim deb o'ylamasinlar deb ko'ra olmasinlar. Manzura, bu farzandlar sizga tez-tez dilingiz xorqib turadi, onajonim, men sizni yaxshi ko'raman deb qilishadi. Qilishadi. Qizim ham har kuni bir bunda 2-3 marta telefon qil, yaxshi o'tiribsizmi ona? Siqilib, u bodan siqilmayapsizmi deb xabar oladi. Katta o'g'lim, mana bolalari oldimda 3-4 o'g'li bor, atami. O'zini o'yiga borsa so'z berishmasa kerak. Men oldimda chiroyli o'tirishadi, onasi ishga ketganda qara o'tiraman. Yaxshi, hammaliga Xudoga shukr. Bizda ham shunaqa sahifamiz bor. Hamidlarimiz o'z onalariga dil izhor qiladi, ta'rif berishadi. Keling, shu sahifani birgalikda tomosha qilsak. Endi onalarni ta'riflash uchun unga kun ham yetmaydi, oy ham yetmaydi, yillab gapirsak, yillab gapirsak ham endi ming afsuski onamlar o'tib ketganlar. Lekin onamdagi samimiy, o'ta samimiy inson. Endi har bir insonga o'zini onasi albatta juda ham bir boshqacha ideal qiyofada bo'ladi. Shu jumladan menda ham shunaqa bo'lgan. Hali ham shunaqa. Onamlar ochiq ko'ngil, juda ham samimiy, iloji boricha imkoniyat darajasida shu yordamga muhtoj insonlarga yordam berib yuradigan inson bo'lganlar. O'zlikka onalar haqida qancha gapirsang kam. Onasi borligi juda ham havasim keladi. Iloyim onasi borlar, yuzlar yoshlik kirsin, qadriga yetib yuringlar, onasi bor insonlar. Onasi bor insonlar qarimaydi, hech qachon qarimaydi. Qadriga yetishga ularni hayotligida iloji boricha ko'ngligini olishga harakat qilinglar. Deb qolaman. Sizni farzandlaringiz ham qarimay yurishsin, shunaqa iloyim umr uzoq bo'lsin. Aytganingiz kelsin, ko'rsatuvlarga rivoj. Hozir unda sizda shunaqa imkoniyat bor, onajoningizdan kechirim so'rab, butun O'zbekiston oldida onajoningizdan kechirim so'rash, ularga yaxshi ko'rishingizni aytishingiz mumkin. Kameralarimizga qarab. Kameraga qarab gapirishim kerak. Onam. Avam, assalomu alaykum. Ona bu ko'rsatuvni olib chiqishda maqsad sizdan kechirim so'rash edi. Men bu opamlarga ham aytganman, tayinlaganman. Maqsading nima jani deb so'raganlarda, shu onamdan men xafa qilib qo'yganman deganman, ona kechirim so'rash maqsadim. Sizni shu tug'ilganimdan beri menimcha juda ko'p xafa qilib qo'yganman. Sizni bitta gapingizga men ana qilaman. Bolam, men seni o'zim uchun tug'ganman degansiz. Shu gapingiz menga juda katta ta'sir qilgan. Hamma qilgan ayblarimdan sizdan hamma oldida, butun O'zbekiston xalqini oldida, qarin qo'shni qarindosh oldida, oshna og'aynlarim oldida. Men sizdan uzr so'rayman, ona. Meni kechiring. Bo'lar ekan. Bugunim chiroyli gullarni olib, qo'liga berayin, ketsin quvonib.
xil yashayapti menga ishonib. Bu mening onam, bu mening onam. Tutilsan tinmagan bekorim. Bu shom jonimga madorim. Yaltizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Tutilsan tinmagan bedorim. Jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim. Qaysinki qaynona qovog'i soliqdir, bilinki unga o'g'li e'tiborsiz, kelini esa befarqdir. Bor gap shu. Balki hikoyamiz kim uchundir tanish, kimlargadir notanishdir. Ba'zi birlarga erish ham ko'rinayotgandir. Lekin yana bir gap, axir siz bolangiz uchun joningizni berishga tayyorsiz-ku. U uchun yaxshi odamga aylanish ham qo'lingizdan keladi. Xayr-salomat.